Endilikda atiga 14 ming so'mdan shunaqa 60 ga 60 наклейка larni qilib keladi. Uni o'zini bir dona orqasida folgasi bo'ladi, shilib tashlaysizlar. И bemalol devorga ayollarni o'zi ham yopishtirib tashlasa bo'ladi. Umuman qiyin joyi yo'q. Ko'rayotgan bo'lsa, размер i 60 santimetrga 60 santimetr bo'ladi. Umuman suvdan qo'rqmaydi, bemalol suv sepib, bemalol artib yuvsanglar ham bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Ustida umuman suv ishlamaydi. Ustida suvlar hammasi oqib ketadi. Mana shuni скидка narxida bir donasini 14 ming so'mdan kelib xarid ketsalar bo'ladi. Bu narximiz faqat senator obunachilar uchun amal qiladi. Pol uchun ham самоклейка lar bormi deb so'rayotganlar uchun pol uchun самоклейка miz bir donasi 60 ga 60 размер da bo'ladi. Bunimizni bir donasini скидка narxida 30 ming so'mdan kelib xarid ketsalar bo'ladi. Расцветка lari bor. Bemalol kelib do'konimizdan xarid ketsalar bo'ladi. Bir donasini скидка narxida 30 ming so'mdan kelib xarid qilasizlar. Bundan tashqari kafeli variantlarimizdan bir donasini 15 ming so'mdan, mas 14 ming so'mdan kelib xarid ketsalar bo'ladi.